ruhni shifolashni yana bir ya'ni ongni, qalbni tozalashni yana bir usuli. Mana bu aks ettirish qonuni haqida eshitgansizlar. Butun borliq bizni aksimiz ekanligi haqida eshitgansizlar. Oyna aksimiz ekanligi. Demak, biz ishlatayotgan jihozlar, buyumlar ham hattoki bizni aksimiz. Ular qaysi holatda bo'lsa, bizni ongimiz darajasida. Ongimiz kengaygan sari, ishonavering, ongingiz rivojlangan sari jihozlaringizda ham sifati o'zgarib boraveradi. Yanada sifatli, faqat yaxshisi ko'payib boraveradi. Demak, butun atrof bizni aksimiz ekan. Butun borliq bizni aks ettirib berar ekan. Insonlardan tortib, jihozlardan, buyumlardan tortib hamma narsamizda, hattoki ustimizda kiyimimiz ham bizni ichki holatimizni aks ekan. Bugun qanaqa sifatli kiyimdamiz yoki qanaqangi holatdagi kiyimdamiz, bizni ichki dunyomiz ham xuddi shunaqa holatda bo'ladi. O'zi aslida ham shunaqa deb bilasizlarmi? Bir tushkunlikka tushgan paytingizdagi kiyimlaringizga qarang, shalviragan bo'ladi. Siz kayfiyatingiz zo'r, xushchaqchaq, bir baxtli onlaringizni eslang, o'shanda kiyimlaringiz ham o'ziga yarashgan, bir chiroyli bo'ladi. Oddiy kiyimdan misol qiladigan bo'lsak-da, aynan ruhni shifolashda bugun ongingizni qanday holatda ekanligini ko'rish uchun uyingizni holatiga qarang. Mana bunday bo'ladi-da, qarang. Oynaga qarasangiz, uni har kuni tozalab artib qo'ysangiz, yengil gard bo'lib qoladi-yu, har kuni uni artsangiz gard bo'laveradi, yana tozalab qo'yasiz. Bular yengil narsalar. Uyingizda masalan sochilib yotgan kuyimiz yoki tushib yotgan qog'ozlar, bular tozalab tashlasa bo'ladigan yengil to'zishda. Bularni nazarda tutmayapman. Yengil to'zish holatiga inson shukronalik keltirish kerak. Qachon inson uyi yengil to'ziydi, yig'ishtirsa bo'ladigan to'ziydi, qachon uni yosh farzandlari, yosh nevaralari bo'lganda. Ular to'zitishadi. Chunki ular yayrashadi shu to'zitishganidan, mazza qilishadi. Demak, bu holatda shukronalik bo'laylik to'zituvchilaringiz borligiga. Ular bo'lmasa, yig'ishtirib qo'ygan narsangiz yig'ishtirgan joyida turadi-da, tartibli turadi. Men hozir tozalik darajasini chuqurroq e'tiboringizga qaratmoqchiman. Masalan, svetni yoqib o'chiradigan klyuchatorlaringiz, razvedkalaringiz atrofiga qarang. Gazingizni quloqlariga qarang. Tushunyapsizmi? Gazingizni atroflariga qarang. Yog'lama bo'ladi-ku pastlari, ovqat pishirilgan joylari. Mana shunaqa kirlarni nazarda tutyapman. Mana shunaqa, mana klyuchatorlar. Sizni ongingizdagi kirlarni, ongingizdagi nima ular? Qanaqa kirdinglarda yopishmachoq, shirachiqlarni bildiradi. Ana to'zib yotgan farzandlaringiz to'zitgan narsalar emas. Ular yengil-da. Yengil kirdi ular. Ularni bitta tozalasangiz ketadi. Ana bu klyuchatorlaringizni, ana bu gazingizni atrofini, eshiklaringizni, ruchkalarini atrofini yaxshilab mehnat qilsangiz ketadi. Xullas, ertagalik kuningiz uyingizda yaxshigina qozonlar, mana yaxshigina tozalash kuni bo'lsin. Uni uyingizni tozalash emas, praktika qilamiz. Har doim beraman. Har bitta tozalanish kursimda beraman buni. Chunki u sizni aksiz atrof muhit. Aksiz tozalanish kerak va bajarayotganingizda har bitta qasmoqni ketkazayotganingizda naqa qilasiz? Ongimni tozalayapman deysiz. Onga shunaqangi zo'r praktika, bu ong haqiqatan ham tozalanadi. Chunki ong ko'radi shunaqa o'zidan shunaqa kirlar o'chayotganligini.
Kim tushunmadi? Endi bu meni aksim ekan deb haligi kimdir uy bolalari sal to'zitib qo'ysa ham baqir chaqir qilavering degani emas bu. Aytyapman a, yengil to'zish bo'ladi. Anchadan bir qaramasdan qolib ketgan to'zishlar bo'ladi. O'sha anchadan bir qaralmagan iborkalaringizni qilasiz. O'zanchadan beri tozalayman-da, o'zim majbur bo'lgandim. Sinimchani olib kiramiz. Ha. Tushundinglar-a? Padvanni ham, ha. Sizni uyingizdagi sizni akslaringizni tozalaysiz. Va shuni bizda masalan o'tgan yili eslaringda biz o'tgan yilidan oldingi yili 2 yil oldin ekan Toshkentga yangi ko'chib kelgan paytimizda oldin kvartirada turganda uyimizda. Hmm. Oldingi uyimizda. Keyin endi kvartirantlar shunaqangi chiroyli qilib botirib ketganda yo'q yangi tuqqanman, hali tishlarimiz endi chiqqan paytda kelganman, hali juda quvvatga kirib ketmagan paytim bo'lgan. Endi ular tozalash kerakda. Endi oshxonani linolumlari deyiladimi, shunaqa joylari ham nima bo'lib ketganda, juda ketmaydigan darajadagi qazma bo'lib ketganda ongli qaraganman bu vaziyatga. Nimaga menga shunaqangi? Chunki endi u yoqda remontlar yaxshi, yangi uyga ko'chib chiqqanmiz, uchastkalar yaxshi. O'zim bitta qo'l yashagan bo'lganligim uchun o'zim yaxshi qaraganman tozaligiga, ozodaligiga. Unaqa qasmoq narsalar bo'lmagan, ko'zim unaqa narsalarga o'rganmagan. Gazlarni endi yangi uchastka bo'lganimiz uchun hamma narsani yangi olganmiz. Bu yoqqa kelib hamma yoq dabdala holatida-da, endi bir so'z bilan aytganda shunaqa holatga kelib qolganman-da, tushunganman. Ongimni eski qatlamlaridagi kirlar bo'lar, shuni ko'rsatyapti. Bu meni aksim deganman. Anaqa pechatkalar olib kelganman, azilitlarni olib kelganman, bor hali ketkazayotgan narsalar olib kelib turib, bir hafta oshxonani o'zini bir hafta tozalaganman. Turmush o'rtog'im aytganda, ana shunaqa deyishgan. Voy onasi, voy boyo yarqirab ketganini. Shu biz ko'chib kelgan oshxonami deb yuborishganda, hamma uylar shunaqa tozalaganman. Lekin bu bilan anaqa juda ozodaman deb ayta olmayman. Qasmaq kirlarni yoqtirmayman. Lekin doimiy uyim to'zib turadi, chunki 3 ta bolam bor. Doimiy to'ziydi. Bilasizlarmi? O'zi juda ham uyda yuzalak tozaligiga e'tibor beradiganlar, masalan, pol artishga, uy supurishga juda ham qattiq ruju qo'yganlar, aksariyat holatlarda shunaqangi qasmaq kirlarni ko'rmaydi ko'zi. Chunki ongini tub-tubida negativlar, kirlar yotgan bo'ladi. Nimaga bu mavzuni gapiryapman? Bu mavzu ongimizga bevosita bog'liqligi uchun. Adashmasam qo'llarga ochilmaydigan bir kunlik darsda deyarli hamma, masalan, replikalarımda ham aytaman. Chunki buni qilmaslikning iloji yo'q-da, u bizning ongimizning holati-ku. Bu yoqda ongimizni, ruhimizni tozalayotganimiz bilan, ruhiyatimizni shifolayotganimiz bilan u yoq tashqarimiz turaversa, o'zgarmaydi. Ko'zimiz ko'radigan hamma muhit o'zgarishi kerak-da. Uning uchun biz harakat qilishimiz kerak. Olma-pish og'zimdan tush degan narsa yo'q, hammasiga harakat bilan erishamiz. Hammasiga harakat bilan erishamiz. Ko'z yumib faqat meditatsiya bajarish bilan hamma natijaga chiqib ketmaydi. Meditatsiyalar bir yordamchi vosita xolos. Praktikalar yordam beradi xolos. Baribir harakat bilan erishiladi hamma narsaga. Ustoz partaklarni shu yil yummadim, mayli. Yummasangiz yumang. Tozadir, yummagandirsiz. Yo'q, o'zlaringni ayblamanglar. Shunchaki masalan, u shirmochlar xotiralaringni bildiradi-da, shira anaqa yopishqoq o'y-fikrlar bo'ladi-yu insonda. Ana shular bildiradi. Shuning uchun
shu yopishqoq o'y fikrlaringizni tozalashingiz judayam muhim rol o'ynaydi. Yopishqoq o'y fikrlaringizni. Xo'p, bu ham bitta usuli. Ya'ni mana bu 4-usul. Kecha 3 ta usul aytganman. Bugun 4-usul haqida sizlarga gapirib o'tyapman. 4-usul. Eski kiyimlarni chiqarib tashlash ham kerakmi bunga qo'shimcha? Albatta. Buni aytishni unutibman, chunki menda doimiy odat shunaqa bo'lib qolganki, yangi kiyimim ham ikkitadan oshiq turmaydi-da. Uchinchisi kiysa, o'sha bittasi chiqib ketadi-da. Umuman anaqangi narsalar yig'mayman. Kiyim yig'adigan odatim umuman mana psixologiyaga kirib kelganimdan beri yo'q-da. Hayron bo'laman-da. Endi garderobimni to'ldirib tashlamayman. Balki to'ldirib ham tasharman qachondir, lekin hozircha shunga odatlangan. Garderobim to'la turmaydi, shu kerakli kiyimlarim turadi. Bo'ldi, kerak bo'ldi. Agar menga kerak bo'lsa, olaman shu narsani deyman. Men tashladim. Posudalarni ham ajratgandim Serober oyingdagi kursda ham. Mana birdaniga uyda tozalashda ham masalan tartib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, endi menda hozir chiqarib tashlaydigan narsam o'zi yo'q. Chunki 2 marta uy ko'chdim. Faqat kerak narsalarni qo'yganda shuncha esimga kelmabdi. Avval masalan hovlida yashagan paytimda bir kun kitoblarni tartibga keltirardim. Keraksiz qog'ozlar ham bor, dunyo chiqardi. Bitta tugun to'lardi. Qop qo'yardim, asosan qopga solardim. Bir kun kiyimlarni tartibga solardim. Aniq eslayman, bitta katta tozalanish qilganda bitta uyni o'rtasi uyama bo'lib ketgan ust-boshga. Juda katta oq katta anaqangi bo'lardi. Choyshab bo'lardi. Ana shu oq katta choyshabdan ikkita uchtasini ulab zo'rg'a bog'lab olganman. Shundaycha uni bo'lib odamlarga tarqatganman. Yiqqan nimalarimni-da. Juda katta yengillik bo'ladi. O'sha paytda masalan siz tozalab eski narsalarni o'zingizdan chiqarib tashlagan paytingizda sezilmaydi, lekin hayotingizga katta narsalar kirib kelishni boshlaydi. Katta natijalar kirib kelishni boshlaydi. Eskilik energiyalari shunaqaki, uyingizdagi har bitta buyum, turgan buyum masalan 6 oy turdimi? 6 oydan keyin ishlatmayapsizmi? 6 oygacha ham ishlatmaysiz unchalik. 6 oydan keyin ham turdimi? 6 oydan oshiq turgan buyum sizdan energiya olishni boshlaydi. Energiya olishni boshlaydi. Masalan, bitta ustozimiz aytib berishgan edi. Bitta insonni bitta oilada sira ish yurishmaydi-da. Kasal ketidan kasal oila a'zolari. Endi pul topganda yo mashinasini urib oladi, yangi kiyimlar turaversin. Faqat eski narsalar deyapman-ku, jonlarim. Endi ustozimiz misolida aytib beraman shuni. Endi o'sha insonni aytib beryapti, hech bir arimaydi-da balakatichi. Pul topgan puli shunaqangi kasalga yo mashina urib olganga, shunaqangi omadsizliklarga ketaveradi. Umuman ishlatilmagan yangi buyumlarchi masalan ishlating, nima qilasiz uni ishlatmay? 6 oydan oshiq ishlatmadingizmi? Demak, u ham energiya oladi. Demak, ishlatib yuboring. Tashlagingiz kelmasa ishlatib yuboring. Yangi kiyimlarchi ishlatilmaydigan. Berib yuboring. Nima qilasiz ishlatmasangiz? Turib nima qilasiz? Rossiyada yashaganmiz, ruslar tez uydan eski narsalarni chiqarib tashlashardi. Hayron bo'lardim. Endi angladim ham. Keyin o'sha odamga aytishadi, uyga hech qachon baraka kirmagan odamga aytishadi. Uyingizda qanaqa eski buyumlar bor? Ustozing psixolog bo'lganligi uchun shu eski buyumlarni topingda chiqarib tashlang dedi. Bitta eski pichoq bo'ladi, xanjar bo'ladi. Uni Ikkinchi jahon urushi paytida bobosi anaqadan urushda olib kelgan bo'ladi-da. Germaniyadan ko'tarib kelgan bo'ladi. Va
olib chiqib kanalga tashlab yuboradi o'sha pichoqni. O'z-o'zidan ishlar yurishib ketadi. O'z-o'zidan omad kirib keladi. Chunki o'sha bitta german nemisniki bo'lsa, u buyum unga qanaqa energiya kiritgan, qanaqa o'y fikr kiritgan. Endi urush davrini ko'rgan-ku u tem bo'la. Bilyapsizmi? Shuning uchun u doim chaqirib turganda. Biz o'zbeklarda otamdan qolgan, buvimdan qolgan deb asrash borda. Aslida qanaqangi og'irlik hislari, energiyalari o'tgan o buyumlarga insonlarni. Ana shu og'ir energiyalar o'tib qolgan bo'lsa, u oilada bunday baraka bo'lishi qiyin bo'ladi. Lekin shunaqangi oilalar bo'ladi, namozxon, duogo'y, ibodatgo'y bo'ladi-da. Bunaqa oilalardan qolingan eski buyumlar baraka keltirishi mumkin. Tushunyapsizlarmi? Unaqa. Lekin masalan, qiyinchilik ko'rib, juda ham qiyinchilikda yashab, unaqa tashvishlari ko'p bo'lgan insonlarning buyumlari albatta shu narsa, shu energiyani o'zidan chiqarib turadi. Chunki mana tushunib turibsiz, 6 oydan keyin sizdan energiya oladi-da. Sizni quvonch energiyangizni ham, tashvish energiyangizni ham olib turadi u. Va keyin sizdan keyin qolganlarga berib turadi. Shuning uchun eski buyumlarni ham yig'ish tarafdori emasman. Men yig'ish tarafdori emasman. Yaqinda bitta psixolog shogirdimda shunaqa bo'ldi. U rosa yangi narsalarni yig'ardi-da, yangi xo'jalikka ko'chib chiqqan edi. Shunaqa turetskiy narsalarni yig'ardi, pachka hamma narsani yig'ardi-da, ishlatmas ekanda, sira yig'ar ekan. Lekin haqiqatda ham ishonaman, juda ham shunaqa narsalarni, ya'ni shoppingda juda ham yaxshi ko'rardi. Keyin yangi yil paytida nimadir bo'ldi-da, uyda yong'in chiqib, o'sha hamma yangi olgan narsalar ishlatmasdan yo'q bo'lib ketdi-da. U aytayapti-da, Gulol opa, bitta ham ishlatmasdan nima uchun ehtiyot qilganimni tushunmay shu narsalarni hammasi yonib kul bo'ldi. Mazza qilib ishlatsam bo'lmaydimi deb o'zi aytayapti-da. Hozir unaqa qilmaydi. Oladi, mazza qilib ishlatadi. Mazza qilib ishlatadi. Olgan narsasi, hamma narsasi o'rniga to'lib ketdi. Chunki u yerda anaqaga kirib ketib qolmadi. Psixolog bo'lgani uchun minusga kirib ketib qolmadi. U yerdan pozitiv chiqardi. Juda katta davlat kelyapti ekan menga demak deb. Juda chiroyli yashab berganligi uchun juda ham erinishlari rivojlanib ketdi, o'zini ishlari rivojlanib ketdi va hamma yong'inda yo'qotgan narsalarni o'rnini to'ldirib tashladi. Mana demoqchimanki, yig'ib qo'yish bu juda ham katta energiyani berib qo'yish degani, to'xtatib qo'yish degani. Shuning uchun tozalovda eski hamma narsalarni chiqarib tashlaganlaringni, chiqarib tashlashlaringni tavsiya qilaman. Eski energiyalarning keragi yo'q. Shunda ongingiz tozalanadi. Endi 5-usulga o'tamiz. Navbatdagi usulga o'taveraylikmi qizlarjonlar? Tushunarli bo'lgan bo'lsa. Bu usulimiz 5-usulimiz, ruhni shifolashning 5-usuli. Ya'ni ruhni shifolash deb nomlaganimda siz ongni tozalash, qalbni tozalash deb tushunavering deb tushuntirganman kecha. Bu tushunasiz. Anaqangi soyga o'xshagan kattaroq, kichkina ariqchalardan kattaroq suv oqiydigan joyni topasizlar. Masalan, men 3 kilometr yurib borardim-da o'tgan yili. Shuna suv oqiydigan joyga. Hozir yaqin, uyimizga yaqin joyda bemalol boraman. Oldingi uyimga uzoq edi. Eslaringda kim kuzatsa, avvaldan kuzatsa, o'sha soyni anaqasini, videosini olib tashardim-da. 2 minut, 3 minut shunaqa oqib turadigan, zilo shaffof oqadigan, mayli qoqsa ham mayli, nima bo'lsa ham o'sha suv yoniga termilib turingda. O'sha suv xuddiki sizni tanangizdan oqib o'tib, tozalab o'tib ketayotgandek tasavvur qilib tursangiz, juda ham chiroyli tozalik beradi. Suv juda ham ketadi.
Buni sinab ko'ring. Bu judayam yordam beradi. Shunchaki turasizda, mayli, sizni tozalayotganini tasavvur qilmasdan turib suvga termilib turishni o'zi ham oyni tozalaydi. Sezganmisiz? Bir o'ylanib suvga qarab turganingizda juda ko'p narsalar anaqa bo'lib ketganini, tozalanib ketganini, o'zingizda yengillik his qilgan paytlaringiz bormi? Kim suvga termilib turgan o'zi? Hayotida bir marta bo'lsa ham suvga uzoq termilib turib, keyin yengillab ketgan. Men ko'p termilmadim. Menda shunaqa, ha. Shunaqa suvlarga ko'p emas, 2-3 minut termilib tursangiz, u suv xuddiki sizni tozalab ketadi oyingizni. Ayniqsa kayfiyatingiz bo'lsa, ha. Endi har doim qilishga odatlansangiz, mm, buni judayam zo'r bo'ladi. Endi tozalaydi. Endi bilib turib turasizda. Keyingi usul. 6-si. Men har kuni qilardim. Tez-tez qilsak bo'ladimi? Men har kuni qilardim. Mazza qilardim. Ertaga tez yurishga chiqqanimda o'sha soyning yoniga borganda yana videosini olib tashlayman. Judayam mazza qilasizlar. O'zlaring ham mazza qilasizlar. Kattaroq suvlar bo'ladi. Endi kichkina ariqcha bo'lmasin-da, kasal masalan kattaroq bo'lsin deyapmanki, yo soy bo'lsin, yo kanal bo'lsin, daryo bo'lsin, farqi yo'q. Ko'p emas, juda anaqa bo'lib ketmanglar. Suvman ketmanglar. Yaqinda bordim mazza. Ha. Ana video ham tashlashdi. Даже bu videosi ham anaqa bilasizlarmi, odamni boshqacha anaqa qiladi. Mazza beradi boshqacha. Xo'p, 6-usul. 6-usulni har kuni uyg'onganingizda qilasiz. Men masalan 1 2 5 3 4 5 6 deganimda navbat bilan qilasiz emas. Siz bu usullarni har biridan xohlagan paytingiz bir kunda 6 ta usulda hammasidan foydalanishingiz shart emas. Masalan, kunda uyda borka qilishingiz shart emas. Kunda suvga chiqib olib turib termilishingiz shart emas. Men usullarni tozalash, oyni tozalash usullarini aytib ketyapman. Siz yo'lingizda qaysi biri uchrasa shundan foydalanaverasiz. Tushunarli bo'lyaptimi? O'zingizni majburlab yubormang deng. Unday qilaman, bunday qilaman. Hammasini qilsangiz yaxshi, bir kunda hammasini qilsangiz yaxshi, lekin buni 3 kun orqama ketin qilsangiz charchatib yuboradi-da. Shartlilik bo'lib ketadi hayotingizda. Men sanab o'tganlarda nimaga ko'p variant beryapman. Bitta variant bo'lsa ham, bitta variantda zerikib ketasizlar. Har kuni uy tozalaysa, uy tozalashni zerikasizlar. Boray boshqacha oyim tozalanmasa, tozalanmay qolsin, charchadim deysizlar. Uy tozalayotganingizda, oyingizni tozalayotganingizda tasavvur qilib, bir haftada bir uyda chiroyli qilib, maza qilib, zax bilan tozalang. O'tsin. Suvni oldin o'tib ketayotganingizda, oyingimni tozalayman deb, bunaqangi oyingizni tozalang. Hamma aytgan usullarimda-da, masalan, har xilda, masalan, sizda bo'lsinki, faqat bitta usul bo'lsa, shuni qilsam bo'ldi, qilmasam oyingim tozalanmaydi degan xayolga borib qolmang. Sizda variant ko'pligidan qadamingizda oyingizni tozalab ketavering. Mana bu 6-usuldan har kuni foydalansangiz bo'ladi. Shunchaki uyg'onganingizda yaratuvchini to'lqinida, energiyasida, uni nurlari ostidaligini tasavvur qiling. Yaratuvchi Allohning energiya nurlari o'z-o'zidan tozalovchi nur hisoblanadi. Shunchaki boshingizdan yog'ilib, oyog'ingizdan chiqib ketayotganini shunchaki nurda tasavvur qiling o'zingizni. Bo'ldi. Siz tozalanib ketasiz. Bu oson. Boshingiz og'riganda o'zingizni Allohning nurlarida tasavvur qiling. Bir joyingiz og'riganda og'riqni yengillatib beradi. Juda ham yengillatib beradi. Cho'milganda, hojatga borganda ham tozalasa bo'ladimi? Bo'ladi. Yuvinayotganingizda, ayniqsa
hamma kirlar tushib ketyapti deb yuvinsangiz bo'ladi. Ha, bu 7-usul edi cho'milishda. Mm, ta- vannaga suv to'ldirib olib, tuz, soda va yana qo'shimcha nima solgisi kelsa solib, dengiz tuzlaridan solib, ana shularda iliq suvda anaqa suvni ichida yotish ham juda zo'r tozalaydi. U energetika tozalab beradi. Butun energetikani tozalab beradi. Keyingi usul, endi raqamlar esimdan chiqib ketyapti. Keyingi usul. Juda ko'pchilik masalan olovdan qo'rqadi. Ko'pchilik olovdan qo'rqadi, lekin bu juda ham yaxshi tozalaydi. Mana e'tibor berganmisizlar, masalan, o'choqda ovqat qilinsa, hamma o'choqda boshiga borib olaveradi. O'zi tushunmaydi. Chunki olov ham zo'r tozalaydi-da. Olov ham zo'r tozalaydi. Masalan, uyingizni ikkita burchagiga yoki to'rtta burchagiga shamlar qo'yib qo'ysangiz, har xil hid xushbo'y keltiruvchi oddiy sham ham bo'laveradi. Juda ham energetikangizni tozalab beradi. Tozalaydi, ruhiyatingizni tozalab beradi, o'zingizni tozalab beradi. Keyin yana bitta usuli lavr yaprog'ini tutatish. Zo'r tozalaydi energetikani. Masalan, mana oxirgi aytadigan ikkita usullarimdan, masalan, uyda bosliq ishni boshlaganingizda, yaxshi uxlolmayotganingizda, farzandlaringiz yig'lab chiqqanda foydalansangiz bo'ladi. Masalan, lavr yaproqlarini tutatsangiz, energetikani zo'r tozalab beradi. O'zingiz ruhiyatingizni ham. Undan keyingi usul tuzni o'zi. Masalan, 1 kilo tuzni og'zini ochib, paketni og'zini ochib yotoqxonangizga qo'yib qo'ysangiz, nihoyatda mazza qilib uxlaysiz. Xonangiz energetikasini tozalab turadi. Masalan, bir 15 kunda, 20 kunda bir to'kib tashab, suvni oqizib borib, bu nimani? Tuzni. O'rniga yana yangisini qo'yib qo'yaverasiz. Undan keyingi usul o'zi eng birinchi usul desak, bu masalan, bu bundan keyin bajarasizlar deb tushuntirmayapman. Men faqat navbat bilan aytib ketyapman. Aslida buni birinchi qilsangiz ham bo'ladi. Eng menga samara beradigan, eng ko'p foydalanayotgan usulim suralarni past ovozda qo'yib qo'yish. Hech kimga xalaqit bermaydigan darajada qo'yib qo'yaman. Biz yangi bu mana keyingi oyimizga yangi ko'chib kelgan paytimizda uxlolmasdan qiynaldikda boshida, ya'ni energetikasini tozalashimiz kerakligini his qildim. Bir 3 kun kechasi bilan anaqangi past qilib kompyuterda Baqara surasini, Yosin surasini hammasini terib qo'yardim. O'zi tonggacha aytib chiqardi. O'zi bitta sura 2 soat aytilsa ham bir 4 ta surani qo'yib qo'yardim. Ertalab tursak ham o suralar aytilayotgan bo'lardi-da. Ya'ni to'xtamasdan suralar unaqangi kompyuterda telefonda qo'ysangiz ham bo'ladi. Suralar uyda energetika 3 kundan shunaqa qotib mazza qilib uxlaganmiz, 3 kundan keyin. Mazza qilib uxlaganmiz. Suralar ham zo'r tozalaydi. Shuni xotirjamlik bilan uxlaganmiz. Zo'r. Bunlardan foydalansalaring bo'ladi. Ana zo'r. Buni atayin tozalash maqsadi, masalan, hamma narsa niyatga bog'liq-ku. Siz nima niyatda qo'ysangiz, o'sha amalga oshadi. Siz uyni energetikasini tozalash maqsadida qo'ysangiz, uyingiz energetikasi tozalanadi.